Namazı okuyken hem okumayken bir kıl yürü uğradı dünyada. Roza tüken tutmayken bir kıl nefes alıp yürü uğradı. Endi şey, endi yan bir kıl mı uğradı nakavalı? Kendi ikisi hem kabirge koyuladı. Endine mi başlanadı bu yerde? Abadi hayatının mukaddiması. Bana bu yerde uğradı nakavalı beraber bulmuydu. İkilesi kabirge koyuladı. Üstüden tuprak tartıladı. Dafan kılınadı. En acip narsa şu ki, kabirde yotken mayit onun ruhu tanasiga qaytarib kirgizilgandan keyin üstiga turpoq tashayotgani eshitib yotadi. Zamzam marketdan navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavka yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Birodalar bir fikr qilib ko'ringlar-da. Yotibsiz qabrda zimiston hech kim sizni eshitmaydi, qimilla olmaysiz, tuproqni ustiga shop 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 tashayapti. Bir gün turib oldimizda. Bu chiroyli jasadlarimiz chiriydi. Bu dunyolarimiz qolib ketadi. Bu yaxshi ko'rgan ayollarimiz, farzandlarimiz Qur'onda qo'yib keta boradi. Yakkama-yakka qolamiz Robbimiz maloikalar bilan. Tanish bilishi yo'q. Telefon yo'q. Dunyoda har qanday muammoingizni bitta qo'ng'iroq bilan hal qilib qo'yadigan akaxonlar, ukaxonlar yo'q. Bir kun turibdi, birodar, shu kun turibdi, bir kun keladi boshimizga. Shu kunga tayyorgarlik ko'raylik. Biroz oldin tirik edi bu. Odamlar bilan gaplashayotdi, unga gapirishayotdi. Biroz oldin tirik edi u. Dunyoda edi, yer ustida edi, mana endi yer ostida. Tuproqda ostida yolg'iz o'zi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga jannat dozo haqida gapirsa, ko'p ham yig'lamas edi, ammo qabr haqida, o'lim haqida gapirsa, qattiq yig'lar edi. Sababini so'rashganida aytardiki, ey birodarlar, qabr oxirat manzilining birinchi bekati. Agar unda ish yengil bo'lsa, undan keyingi narsa undan ham oson bo'ladi derdi. Alloh taolo yengil qilsin ishimizni, birodarlar. Qabrda ruhi tanasiga kirgizildi. İkalasını ham o'tkazib qo'yadi malaikalar. Qanaqa qilib o'tkazib qo'yadi? Bu Alloh biladi. Siz bilan biz bu dunyodagi kallalarimiz bilan nargi dunyoda hayotini idrok qilib olishga harakat qilmay qo'yaveradi. Alloh o'tkazib qo'yadi dedimi? Payg'ambar o'tkazib qo'yadi dedimi? Tamom o'tkazib qo'yadi. Ko'zi ochildi. Nimani ko'radi? Ikkita farishtani ko'radi. Qanday qilib ko'radi? Alloh biladi, birodalar. Mana endi imtihon boshlandi. Mana endi asosiy imtihon boshlandi. Bu imtihondan yutgan haqiqiy yutdi. Yutkizgan eng katta bir mag'lubiyatni topdi. Eng katta fitna boshlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu qabrning fitnasidan Alloh taolodan panoh tilagan. Malaikalar so'raydi. Robbing kim? Dining nima? Sizlarga oralarga yuborilgan odam haqida nima deysan? Mana hozir shu yerda o'tirgan odam hammasi javob beradi. Robbing kim? Alloh. Dining nima? Islom. Oralarga yuborilgan odam haqida nima deysan? U kishi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Endi bir odam aytishi mumkin. Nima endi uch qator so'z ekan. Yodlabat berib qo'yish qiyinmi? Birodarlar, u yerda bu kalimalarga kim javob bera oladi, bilasizmi? Shu kalimalarning taqozosi bilan yashagan odamlar. Man qala la ilaha illalloh muxlisan min qalbihi dakhalal janna. Ixlos bilan shu kalimani aytsa jannatga kiradi. Boshqa hadislarda payg'ambarimiz aytganlar, oxirgi aytgan so'zi dunyoda la ilaha illalloh bo'lsa, bu odam albatta jannatga kiradi dedilar. Desa oson ekan-da, ey. Aytib yursang shu tilingga, yo'q, bu tilni xiyonat qiladigan kuni bor. Ana shu xiyonat qiladigan kuni dunyodan chiqib ketayotgan kuningiz. Bu kalimani kim aytadi? Shu kalimani taqozosi bilan yashagan bo'lsa. O'ylamanglar, yodlab qo'ysanglar ad beradigan narsa deb. Mo'min aytadi, "Robbing kim?" "Robbim Alloh" deydi. "Dining nima?" "Dinim Islom." Sizlarni oralaringizga bir kishi yuborilgan. U kishi haqida nima deysan? U kishi aytadi, "U zot Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohning rasuli, u kishiga iymon keltirdim" deydi. Malaikalar aytar ekan, "Shunday deyishini biz bilardik." Ular bilishar edi. Chunki shu kalimani taqozosi bilan yashagan edi. Chunki bu kishi shu kalimani taqozosi bilan yashadi. Qur'on bilan, sunnat bilan, ibodati bilan o'shuning uchun bu savollarga osonlik bilan javob bera oldi. Shu vaqt samodan nido qilinadi. Sadaqa abdi.
Bandam rost aytdi. Alloh taolo guvohlik beryapti birodarlar. Endi ayting, buni yo'g'idagi hayoti qanaqa bo'ladi? U tasavvur qila olmaydigan darajada huzur halovatda bo'ladi. Chunki imtihondan chiroyli suratda o'tdi. Bandam rost aytdi. Unga jannatdan to'shinglar. Unga jannatdan bir eshik ochib qo'yinglar. Taydagi ko'rpa to'shaklari jannat ko'rpa to'shaklaridan bo'ladi birodarlar. Uni o'ng tomonidan jannatdan bir darcha ochib qo'yiladi. Jannatning hidi, harorati, boradigan qasrlari, qo'liga kiradigan xura ayinlarni ko'rib huzurlanib yotadi. Robbi aqimissa, robbi aqimissa. Parvardigor qiyomatni tezroq qoyim qil, tezroq qoyim qil deb shoshiltiradi. Chunki boradigan joyi aniq bo'lib qoldi-da. Endi buni muqobilida kofirga keladi bu ikkita farishta. So'raydi: "Robbing kim? Dining nima? Siladi olaylarga yuborilgan odam haqida nima deysan?" U: "Ha, bilmayman" dedi. "Robbing kim?" "Ha, bilmayman. Odamlar nima desa shuni der edim." "Dining nima?" "Ha, bilmayman." U haq degani qo'rqayotganligini belgisi. Qo'rquvning ma'nosi. Siladi olaylarda bir kishi yuborilgan. "Nima deysan u haqida?" "Ha, odamlar nima desa men ham shuni aytganman" dedi. Farishtalar aytadi: "La darita va la tarita." Bilmading, o'qimading. Haqni bilmading, Qur'onni o'qimading. So'ngra temirdan bo'lgan ko'zi bilan boshiga shunday uradi, turpoqqa aylanib ketadi. Bir urishida. Shunday qichqirib turpoqqa aylanib ketadiki, inson va jin toifasidan boshqa hamma mahluqotlar uni ovozini eshitadi. Faqat inson bilan jin eshitmaydi. Agar inson bilan jin eshitganida hushidan ketardi. So'ngra jasad yana boyiga ahvolga olib kelinadi, yana boshiga uriladi. U unga qiyomatgacha beriladigan qabrida beriladigan azobni bir ko'rinishi. So'ngra nido qilinadi: "Bandam yolg'on gapirdi. Unga do'zoxdan to'shaklar, do'zoxdan eshik ochib qo'yinglar." Ana farqi birodarlar. Nima, yuribsan sen ham, men ham yuribman. Senda ham bor narsa men. Nima farqimiz bor o'rtamizda desa aytamiz: "Ha, bu dunyoda vaqtinchalik dunyoda farq bo'lmayotgan bo'lishi mumkin bir qarashda. Ammo sen ham o'ladigan kun bor, men ham o'ladigan kun bor. U kunda ahvolimiz bir xil bo'lmaydi." Mo'min uchun jannatdan darcha ochib qo'yildi. Qara, mana bu joy seni makoning. Banda boyagi makonini ko'rib turib, boyagi aytganimizdek shoshiltiradi. Parvardigor qiyomatni qoyim qilgin deydi. Shuning uchun iymon e'tiqodi bilan, ibodati bilan pokiza holatda dunyodan yashab o'tgan. "Voy bechora, yosh ketibdi" demanglar. Uni sizlarga rahmi kelyapti o'z aslida.